72 72 92 72 92 oxiri qancha bo'lishi kerak? Avrani o'tib beramiz. O'ynayveramiz unga. Farqi yo'q-a, variantga bu, variantga boshidan qancha masalan? Ko'ramiz, kelishamiz. Navbatdagi avtomobil 2011 yil Lacetti avtomobili, oppoq svetda, mana uzoqdan ko'rinishlari 13900 ni yarimini bersa, 13900 yarimini bo'lsangiz, variantga chiqish mumkin. Qolgan 1 yil Barchaga assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Jahongir. Aziz do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Mehnatimiz qadrlangan holda bir dona like tugmachasini bosgan bo'lsangiz, biz videoni boshlaymiz. Mana do'stlar, 2012 yil Lacetti avtomobili CSV svetda, ya'ni delfin rangida, mana uzoqdan ko'rinishlari, odam ko'pligi shuncha ko'rsatilmaydi, mana sakkiz diskari balonlar holati. O'rtacha holatda. Mana mashina orqa tarafda aylantirib ko'rsatamiz. Kraska joylar qanaqa mashina? Petnoga bor-a? Buyoqlar. Salon holati mana knopkali, polik qilingan, rezintasi. Probekchagi 120 000. Kalti yo'q ekan-a, 120 000 probek yurgan ekan, avto sistemani almashtirilgan. Mana koji necha holda kiygizilgan? 120 000. Necha gap pul o'rnatilgan? 75 000. Mana motor qismi 1.8 motor, gidravlikasi bor, Atlant akkumulyator, ABS tormoz, metan gaz ustanovka qilingan, konditsioneri bor. Mana berkalar. 12 yil. 2012 yil. Bagaj qismini mana bagajlar shaffof metan gaz baloni. Zapaskalari mana joyida. Mashina qayerdagi aka? Shaxsabiz mashinasi. Nech pul deyapsiz? 75 000. Variantga, barterga qanaqa aka? Naqd. Barterga ham bor. Barterga bor-a? Telefon nomeringiz necha aka? 91. 91li? 222. 222 72 92 72 92 oxiri qancha bo'lishi kerak? Avrani o'tib beramiz. Do'stlar, 2009 yil mana Lacetti avtomobil uzoqdan ko'rinishlari oppoq rangda. 2009 yil mana. Tumakalan holati. Kalpelik kutilgan balon holati mana, yangi balon. Mashina orqa tarafdan aylantirib ko'rsatamiz uzoqdan. Holatsiz. Mashina kraska joyi qanaqa aka? Mana shu joyiga bora faqat. Lacetti tekkan kasallagan shu joyga bor ko'pchilik. Lacetti'lar. Salon holati mana. Knopkali. Folik qilingan, rezina tashalgan. Provega kalit bo'lsa ko'rsatamiz. 182 000. Avto sistemalar raddoy, mana orqa taraflar. Videopult, kamera, Mijgar pult, video registratsiya hamma narsasi bor ekan. 1.8 avion motor, gidravlikasi bor, Delcor akkumulyator, propan gaz baloni, konditsioner bor. Polni shumka qilingan, a? Polni shumka qilingan, kirillacha qilingan. Bu mana shumka qilingan. Mana bagaj qismi, propan gaz baloni. Zapaskalar. Faqat hamma joy shu. Shunga qilingan. Mashina nech pul deyapsiz? 70 deyapmiz savdosi, aka. 70? Ha. Oxir qancha? Kelishamiz oxir. Kelishasiz. Ha. Variantga, barterga qanaqa? O'ynayveramiz unga. Farqi yo'q-a, variantga bu, variantga boshidan qancha masalan? Ko'ramiz, kelishamiz endi, dagovor qilamiz. Variantga bo'lishi mumkin, tagovorga bog'liq. Telefon nomeringiz 91 li 946 88 88 87. Mana telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Yili nechi? 2009. Navbatdagi avtomobil 2011 yil Lacetti avtomobili, oppoq svetda, mana uzoqdan ko'rinishlari, balonlari zavodskiy sakkiz edi. Mana sinakalar ochiq. Xo'p, dam sal qo'yib yuborganmi mana? Balonlar holati zo'r. Yo'q, kamar tum, navorat qilmayapti.
Navrat qiling ya. Ha, navrat qiling. 80 ming bo'ldi. Mana orqa tarafdan uzoqdan ko'rinishlar, faralari ham taqlangan ekan. Kraska joyi qanaqa? Kraska yo'q, top-toza. 80 ming yurdi. 80 ming yurgan ekan. Salon holati mana. Polik qilingan yo'q, rezina tashalgan. Mana rullar almashtirilgan. 80 ming kilometr yurgan Pioneer. Telefon. Orqa taraflari mana. Bagaj ham bor ekan usti. Yo'q, bagaj mana bu do'konchilar aytib ketdi. Ha, do'konchilar kim? Hop, motor qismini ko'rsatib o'tamiz. Hop. 1.8 avion motor gidravlikasi bor. Adashmasam. Atlanta akkumulyator. Konditsioneri bor. ABS tizimi. Toza benzin aga. Gaz ustanovka qilingan yo'q aka. Bagaj qismini ham ko'rsatib ketamiz. Mana. Samoferlar o'rnatilgan ekan. Ovoz kuchaytirgichlari mana. Toza benzin mashina. Taylari ham mana zapaskalari joyida. Navrat qiling. Hop. Obunachilar ko'pchilik so'rab qoldi. Tagini ham ko'rsating Jahongirni. Ich ko'rsatmasa-da mana tay qismi. Mashina nechta bilyapsiz? 85. 85. Oxir qancha? 80 dedim. 80 bo'lsa ketaman aka. Variantga, varterga bormi? Yo'q. Naqdda faqat telefon nomeringiz 733-76-36. 733-76-36 kodi 90. 90 lik. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, 2012-yil Lacetti avtomobil, uzoqdan ko'rinishlar. Oppoq svetda. Balonlari kalpak yozilgan. Balon holati mana yangi balon. Orqa tarafdan ham aylantirib ko'rsatamiz. Mana. Mashina kraska joyi qanaqa? Kraska ikkita qarindi. Faqat shu joylari. Orqa taraf, u taraf ekan, ha? Ikkita. Salonni ko'rsatib ketamiz. Polik qilingan yo'q, rezina tashalgan. Xo'p, probeg qanchaga? 70 ha? 70 ming kilometr yurgan mana audio tizimlar, salfanlarga yig'ib qo'yilgan. Motor qismini ko'rsatamiz. 1.8 avion motor, gidravlikasi bor. Akkumulyatorlar holati yaxshi, ABS tizimi, metan gaz balon ustanovka qilingan. Konditsioner bor. Mana berkalarini ko'rsatamiz. 2012-yil. Hoz bir tan bagaj qismi, metan gaz baloni, tay qismi. Mana shumka qilingan ekan arqa. Qolgan joylarchi? Qolgan joy 4 eshi qilingan ekan shu valyutasiz. Mashina nech pul deyapsiz? 85. Variantga, varterga bormi? Varantga 3-4 oyga bor. 3-4 oyga. Barter yo'q. Barter ham bor. Oxiri qancha aka? Oxir kelishamiz aka. Biror narsa deya olmaysizmi? Kelishamiz. 80 so'rasa berib yuborasizmi? Beramiz. 80 bo'lsa mana savdosi bo'lishi mumkin aka. Telefon nomeringiz 91-li. 91-li. 211. 711. 7100 mana telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. Do'stlar, 2020-yil mana Gentra avtomobil, sakkadiskalik. O'rnatib qo'ying. Malibu. Tumakalar holati, mana sakkadiskalik. Malibu diska ekan. Holati zo'r. 17 lik. Balon holati yangi. Kraska joyi qanaqa? Top-toza. Top-toza. Shumka qilingan, bo'ldi. Yuklari bor, 3-chi pozitsiyada. Mana motor holati 1.5 avion, gidravlikasi bor. Atlanta akkumulyator bo'lsa kerak. Xo'p, konditsioner bor ekan. ABS tizimi, top toza benzin bilan mana. Salonlar luks aka. Mana salonlar holati. Bo'lik qilingan yo'q, rezina tashib qo'yilgan holati mana. Probeg qancha dedingiz? 13.5 ming. Sedan abagrev qizdiradi. Abagrev sedan. Xo'p, mana kojinni arqa taraflari.
bagaj qismini ko'rsatib ketamiz. Mashina top-toza benzinli. Mana holatlari. Polni shumka qilingan. Video registratsiya bor. Video registratsiya, antiradar, Malibu pult. Nech bilyapsiz mashinani? Mana yon boshdan. Mashina qancha deyapsiz? 13900 kelishtirib beramiz. Varantga, barterga bormi? Xohlagan o'ynaymiz aka. Farqi yo'g'a. Boshdan qancha bersa chiqadi varantga? Yarimini bersa berib yuboramiz. 13900 ni? Yarimini bersa. 13900 yarimini bo'lsangiz, varantga chiqish mumkin. Qolgan 1 yil, 2 yil farqi yo'g'a. 1 yil. 1 yil faqat. Telefon nomeringiz? 91li. 473 60 85. 60 85. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin.